Assalomu alaykum. Mustang avtomobilimiz kupesi 2.3 Premier pozitsiya. 2019-yil, 73 ming kilometr yurgan, yoqilg'i benzin. Mashinani nima deyapti? Shunaqa inomarkalarni yaxshi ko'radigan akalarimizga video tashlab qo'yamiz, akalar. Narxi 25 million 500 ming won. Dollarga 17,5 ming dollar bo'ladi. Краска toza, краска tegmagan, родной. Alishgan detallari yo'q. Mashina ideal holatda. Bunaqa спортивный mashinalar kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ikkita eshikli kupe. Mashina вообще ideal. Eshigimiz yopiq ekan. Atrofi mana salon holatini qiziqqanlarga linkini tashlab beraman. Atrofini ko'rib ham o'zi maza qilib olaverasizlar. 17,5 million won, 25 million, 17,5 ming dollar, 25 million 500 ming won. Mustang avtomobilimiz.